Assalomu alaykum. O'tgan darsimiz matn metodlari edi. Bugun o'sha darsda ikkinchisini o'tamiz, ya'ni davomini o'tamiz. Metodlarda o'sha prinsip shunaqangi kodlar bor edi, 4-5 tasi qolgan edi. O'zi aslida undan ham ko'proq, lekin asosiylarini o'tishga harakat qilyapman. Yana bor, yana har xil yana nimalar bor. Dars juda chuqur kirib ketishni xolamayman, faqat yuzaki ustidan o'rgatyapman xolos. Unaqada davom ettiramiz. O'tgan darsimizdan qolib ketgan narsalardan chap tarafda ba'zi birlarini ko'ryapsizlar, o'ta kichkina harfda. Bu darsdan keyin men Telegramda bitta grupp ochaman. Keyin hamma YouTube'dagi o'sha videolarimni tagiga qo'yib beraman. Bemalol kirib o'sha yerda muhokama qilaveramiz birgalikda. Yetta ustoz bo'lmaydi, hamma o'rtada biror bir fikr tashlanib, biror bir programma yasashga harakat qilamiz, yengil-yengil programma. Unaqada matnga oid bo'lgan darsimizni davom ettiramiz. Tepada ko'rib turgan narsalar sizlarga tanish, ya'ni bilasizlar, o'zgaruvchilar bilan print nimalari, operatorlari. Betta hozir o'tmoqchi bo'lgan narsam haqorat qiluvchi so'z kirit deb yozib qo'yilgan. Agar biz hozir programmani ishga tushursak, Ruby dars haqiqatan ham programmamiz ishlayapti, so'kinamiz. So'kinamiz. Endi hamma o'zi xohlagan nimani yozsin. Ko'ryapsizlar, natija kiritgan narsamiz chiqarib berdi. Endi bugun o'tadigan matnga oid bo'lgan bir metodimizni o'tamiz. S mana bunday qovus ochib, ichiga ma'lumot kiritamiz. Va uni o'zgartiramiz. 2 yulduzchaga. Xohlasangiz minus qo'yinglar, xohlasangiz nima farqi yo'q. Bitta narsaga e'tibor beringlar. Agar men Mac'ga hozir xuddi shuni takror kiritsam, san qancha g'it turibdi, to'g'rimi? Betta aytilyaptiki, agar o'sha kiritilgan so'kinishda ichida, agar shu o'zgaruvchi kiritilgan ichida it kalimasi bo'lsa, so'zi bo'lsa, uni 2 yulduzchaga almashtir. Ya'ni qisqa qilib aytganda, senzurali programma bo'lyapti-da. Bir kishi o'tirib turib, so'kinishli xat yozgan paytda o'sha so'kinishlikni berkitib qo'yadi, ya'ni hamma so'z turadi, faqat o'sha so'kingan so'zi yo'q bo'lib ketadi. Amaliyotda ko'rsatyapman xolos buni, qanaqa ishlashini ko'rsatmoqchiman, ya'ni haqorat qiluvchi so'z kirit. Hop, kirdim. Natijani ko'ryapsizlar, san qanchiq, ko'ryapsizlar, san yana bo'lib qoldi, it nimasi kelmasa uchib ketdi. Tushunarli bo'ldi. Nimada ishlatishni ko'ryapsizlarmi? Men faqat misol qilib ko'rsatmoqchi, ya'ni faqat shunga to'g'ri bo'lib qolmasin fikrlaring. Ya'ni xuddi shunga ishlataman, bundan boshqa narsaga ishlatib bo'lmaydi degan narsa xayollaringizga kelmasin. O'zingiz boshqacharoq qilib buni amaliyot qilsangiz ham bo'ladi. Ya'ni boshqacha narsalar qo'yib, ya'ni o'zi hozirgacha olgan ilmlaringizni aralashtirib, bir kasha, bir butqa, bodirlar butqasi qilsangiz sizga bo'ladigan narsada. Xo'p, keyingi mavzuga o'tamiz. Keyingisi puts yozamiz. Xo'p, puts. Bir minut. Buni o'zgaruvchi qilib belgilab qo'yaylik. Umid. Men misol uchun ko'rsatyapman xolos buni. Umid yozamiz. Guess up. Qo'shimchani ko'ryapsizlar, qaysi qo'shimchani ishlatyapman. Bular hammasi tanish. Rubini ilgaridan o'rganib kelib turganlarga bular tepadagilar nimaligi tanish. Yangilik bo'lib turgan nuqtadan keyin boshlanyapti bu metodlar boshlanyapti. Davom ettiramiz. Tepada umid so'zini olamiz. Ya'ni men umidni o'zgartirmoqchiman. Virgul qo'yaman. Umidni o'zgartir. O'zgartiramiz. Shahnoz degan ism qo'yib qo'ydim. Programmamizni ishga tushiramiz. Rubidars. Shahnoz bilan qamoqda uchrashdingmi? Ko'ryapsizlar nima ish bajarishligini. Tepada umidni o'zgartirib Shahnoz qilib qo'ydi. Shahnoz bilan qamoqda uchrashdingmi? O'zi asli nima edi? Umid edi. Ko'rsataman asli nima bo'lganligini. Mana, umid bilan qamoqda uchrashdingmi asli? Hisobda ishi
Joyini almashtirib qo'yadi tepadagi narsani. Tushunarlimi? Xo'p, o'tmagan narsalarimizdan nima qoldi? O'tmagan narsalarimizdan puts. İstegen narsangizni kiriting, men teskarisini teskarisiga aytib beraman. Misol uchun-da. Yozamiz k gets reverse. Reverse har bitta narsani teskarisiga o'g'irib beradigan narsa. Puts k harfi ishga tushiramiz. Ko'ryapsizlar, xuddi shuni teskarisi. Ko'rdingizmi? Nihoyat turib, reverse qilib, yana bir marta ishga tushirib ko'ramiz. Bitta teskari qilyapti, teskari bo'lgan narsani takror yana teskari qilib o'ng qilib qo'yapman. Tushunarlimi? Reverse metodi, ya'ni shu operatorchamiz yordam beryapti bizga har bitta narsani teskari qilishga. Tushunarlimi? Xo'p, yana o'tmagan narsalarimdan nima qoldi? Nimani o'tganidim? Gesapni o'tdim. Stripni o'tdik. Yo, stripni hali o'tganimiz yo'q. Stripni amaliyotda boshqa amaliyotlarda ko'rsataman. Bu bo'sh probellarni o'rnini yopib qo'yadigan narsa. Ko'p ishlatamiz buni hali. Endi qolgan narsalarga keladigan bo'lsak, ha, bitta tepada bitta nima qolib ketibdi, buni o'taman deganidim. Shuni ham o'tib qo'yaylik. Buni boshqacha metodi ham bor o'zi aslida. Salom. Ba'zida e'tibor berib turgan bo'lsangiz, 2 nuqta qo'yib yuboryapman. Rubyda bu bor narsa, buni otini simvollar deydi, ya'ni simo deydimi o'zbek tilida simvolni simo bir narsani simosimi yoki men noto'g'ri aytayapmanmi simvol degan narsa bor biror bir narsaga o'zal ya'ni spetsialni ism bermoqchi bo'lganda ishlatiladi o'zgartirib bo'lmaydigan ism bo'ladi bizda o'zgaruvchilardan farqi asosiy farq shu simvollarni o'zgartirib buni vaqti kelganda o'taman hozir darsimizdan chalg'amaylik ha o'zgaruvchimizga Salom ismini beramiz va s o'zgaruvchimizga ham salom o'zgaruvchisini beramiz. Hozir bu ikkalasi ham laqabi, ya'ni variable har xil bo'ldi. Ha bittasini ha bilan chaqiramiz, bittasini s bilan. Lekin natijasi salom salom. Endi puts puts qilib hi yozamiz 2 teng kechirasizlar mana deb yoribdim s edi bizda tekshirib ko'ramiz clear hobi e'tibor beringlar true degan so'z chiqdi bu true chiqishligining sababi biz ikkita o'zgaruvchini tekshirib ko'ryapmiz ichidagi argument bir xilmi degan nima beryapmiz? O'rtaga operator qo'ydik-da, ya'ni bir-biri bilan tengmi deyapmiz. Bu bizga true chiqaryapti. Ha, haqiqatan ham ichidagi argumentlar bir-biriga, ya'ni bir xil deyapti. Tushunarlimi? Endi e'tibor beringlar, argument bir xilda, lekin o'rtaga bitta, ya'ni oxirgi bitta probel qo'yib qo'ydim. Ya'ni bitta hozir o'zgarish bo'ldi. Bittasida bo'shliq bor, bittasida bo'shliq yo'q. Tekshiramiz, o'zgaruvchi biror narsa o'zgarish bo'ldimi? False. Haqiqatan Argument bir xil bo'lganligi bilan, lekin o'rtada bitta probel bo'lganligi uchun xato deyapti. Ya'ni farqli narsalar deyapti. Chunki biz probellar haqidagi nimani o'tganimizda ham probelga hisoblaydi-da, o'rtadagi bo'sh probellarni ham hisoblaydi. Tushunarlimi? Davom ettiramiz. Yana nima qoldi o'tmaganim? Ha, men uni tushuntirib bey, hozir ikkita teng turibdi-ku. Mana bunday uslubi ham bor buni. Roket, roket mi ekan, raketam bir narsa deydi. Asosan
nima deyam ishlatiladi. Adashmasam bu belgi, bu operator faqat Ruby'da bor. Boshqa tillarda bormi yo'qmi bilmayman. Mana shunday belgi faqat Ruby'da bor. Aynı şu işte bajaradigan misol uchun teng buni sinonimi bo'lsa, boshqa tillarda bo'lishligi mumkin, lekin mana bunaqa uslubda faqat Ruby'da bor. Hozir ko'ramiz, ishlaydimi, ishlamaydimi. Bir chiqardi, men buni hozir sababini adashmasam bu massivlarda ko'proq ishlatiladi. İkkita massivni bir xil bir xilmasini bilishlik uchun. Xo'p, davom etamiz. Keyingi qolgan narsamiz, o'tgan safar guni og'zaki gapirib o'tib ketgan edim, lekin amaliyotda ko'rsatmagandim. Bugun hozir o'shani amaliyotda ko'rsataman. T o'zgaruvchisini ochdim. Yozaman. Ko'ryapsizlar, men xato yozyapman. Haqiqatan ham spetsialni xato yozyapman, chunki bu shu metodni ko'rsatishlik uchun nima ishga yarashligi. Puts t yozamiz. Squeeze. Squeeze. Ishga tushiramiz. Clear Ruby dars. Bolar qayerda ukalar? Squeeze nima ish bajaradi? Dvoynoy bo'lib qolgan harflarni bittasini olib tashlaydi avtomatik. Ko'ryapsizlar? L'ni bittasini olib tashladi, Y'ni bittasini olib tashladi, K'ni bittasini olib tashladi. Natijada mana bunday holatda chiqdi. Ya'ni squeeze bizga dvoynoy bo'lib qolgan, ya'ni double holatda kelgan narsalarni bittalikqa beradigan narsa. Tushundingizmi? Keyingisi bitta spetsialni qovus bilan kelgani bor. Z'ni qo'yib qo'yganman men chap tarafda. Shuni bitta misol uchun L'ni yoki K'ni o'zini qo'yamiz. Va ishga tushiramiz. E'tibor beringlar, qolgan narsalar qoldi. Faqat K ni bizda ikkitaligi deyman aytdim. Mana men aytib turibdi ikkitalik. Faqat K ni o'zini maxsus nimasini berdik. Faqat ikkitalik kelgan K larni olib tashladik. Qolgan harflarga tekkanimiz yo'q. Agar o'zini qovusni faqat o'zi kelgan paytda opshi dvoynoy kelganlarni o'chirib tashlaydi. Bitta nima harfni o'zini olib tashlamoqchi bo'lsangiz, ya'ni bitta harf deganimda anaqa nazarda tutganim yo'q. Masalan, 100 ta so'zning ichida faqat bittasini olib tashlaydigan ma'noda emas. Shu 100 ta so'zning ichida k bo'lsa, k dan nechta dvoynoy kelgan bo'lsa, bittalik qilib qo'yadi. Tushunarlimi? Shuni nazarda tutmoqchiman. Tushundilaringmi? Korochi, 3 ta narsani o'tdim. Ja cho'zilib ketishini xohlamayman, chunki indeks ya'ni faqat sintaksisni o'tsadigan bo'lsak, dars vaqti zerikarli bo'lib ketadi. O'zim ham zerikib qolaman. Shuning uchun bundan keyingi darsimiz sirasi amaliyotga o'tamiz. Bugungi darsimiz hozircha shu. Keyingi darslarimizda xudo xolasa ko'rishguncha stripni xudo xolasa boshqa darslarda o'taman. Hammaga ko'rishguncha xayr.